Boshlaymizmi? Boshlaymiz. Unda mijozlarimizga e'lon qilamiz. Assalomu alaykum, Lend House kompaniyasining qadrli kuzatuvchilari. Mijozlarimiz tomonidan kutilgan Sokin makon 2 turar joy majmuasining sotuviga start beramiz. Ushbu obyektimizdan xonadon xarid qilib, quyidagi qulayliklarga ega bo'lishingiz mumkin. Obyektning o'z ichida maktab, bog'chalari bo'ladi. Toza havo, sokin hudud va shu bilan birgalikda to'lov turingizga qarab turli chegirmalarni taqdim etamiz. Va eng asosiysi, 24 oyga foizsiz bo'lib to'lash imkoniyatini ham qo'lga kiritasiz. Sotuv 15 iyun, ya'ni yakshanba kuni Yangi Hayot tumani Xushnud mahallada joylashgan sotuv ofisimizda bo'lib o'tadi. O'z xonadoningizni kotlovan paytida xarid qilishga ulgurib qoling. Biz sizni sotuv ofisimizda kutib qolamiz. Batafsil ma'lumot uchun ushbu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Sotuv jonli navbat tarzida bo'lib o'tadi.